soraya tomonidan ochiq bir oydin mumkinmasligi haqida hujjat kelmagan. Xo'p, ikkinchidan oyat hadislarni hammasi musulmonlarni jamoat bo'lishlikka targ'ib qilgan. Masalan, varka'u ma'ar roki'in, ruku qiluvchilar bilan birga ruku qilgan degan oyatlar. Keyin ochiqcha yana hadis Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zo'rlarda bir sahobiy kech qolib kelsa, bayog'i o'qib olgan bo'ladilar. Shunda haligi turib namoz o'qiydi bir o'zi. Va ma yatasaddaq ala haza, kim bunga sadaqa qiladi deydilar. Keyin bir kishi turadida yoniga turib qo'shilib o'qiydi. Ya'ni payg'ambarimizga jamoat esa beradilar. O'qib bo'lgan odam qo'shilsa bo'ladi. O'qib bo'lgan odam. Hadisga shunaqa javob berishadi ular. O'zbekcha javob berishligi. Aslida esa bu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga jamoat yasab berdilar. Jamoat yasab berdilar. Keyin yana bir kishi o'qigandan ko'ra ikki kishi o'qigani, ikki kishi o'qigandan ko'ra uch kishi o'qigani afzal degan hadis. Ya'ni ularni soni qanchalik ko'paysa shunchalik son anaqa afzal bo'lishligi. Keyin Buxoriy Muslimda kelgan hadis bor, bir kishi o'qigandan ko'ra jamoat o'qigani 27 barobar, bir rivoyat 25 barobar keladi. Bu hadislar birinchi jamoat, ikkinchi jamoat degan narsaga bo'linmagan, umuman jamoat haqida gapirilmagan. Shu ahlilarni yig'ib uyda o'qisa-chi unaqada? Shunaqa hadis ham borku, o'sha kech qolganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahllarini yig'ib o'qinglar. Aha. Ha, bu ham endi masjidga kelgan odam qarasa, masjidda jamoat bo'lmagandan ko'ra agar uyga borsa jamoat topolgan bo'lsa, jamoat bilan o'qigan afzal bo'ladi. Masjidda o'qigandan ko'ra. Masjidda bir kishi o'qigandan ko'ra jamoat bilan o'qigan afzal bo'ladi. Ammo lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylari, hujralari va devori parda bo'lgan masjid bilan. Shuning uchun kirib, ahllarini jamladilar va ular imomchilik qilib namoz o'qidilar. Agarda tashqarida masalan o'qimagan odamlar bo'lganda, shubha yo'q, ular bilan birga o'qigan bo'lardilar. Allohu akbar. Umuman qaytarig'i yo'q shariatda jamoat qilishlikka. Bular o'zigicha oyat hadislardan, oyatdan emas, hadislardan olishayotgan narsaligi hadislarni noto'g'ri tushunishlik. Hozir bizani buyoqda ko'p mashina shunday tortishuvlar bo'lyaptida, ikkinchi jamoat qilinsa unga o'y nima qilsin? Sababi mumkin emas deyishayotgan sababda hozir asosan Shayx Alboniyni fikrlari, kitoblari, mazhablari ko'proq tarqayotganligi uchun ular faqat Alboniyni dalillarini eshitishganligi uchun shunaqa deb o'ylashyapti. Bir tomonlama eshitishganligi uchun. Bir tomonlama eshitishgan. Aslida Abdurahmon Muborak Suriy, Sunanni Tirmiziyni sharhlagan shorih ajoyib javoblarni berib chiqqanlar bilan hamma daliliga. Sharhda, o'sha Sunanni Tirmiziyda sharhda hammasiga javob berib chiqib, aytarlarki, ikkinchi jamoat qilishlik bu mumkin va afzal. Bir kishi o'qigandan ko'ra. Umuman oyatlar, hadislar hammasi jamoatga, musulmonlarni yolg'izlikka, jamoat bo'lishlikka targ'ib qilgan. Hatto haligi hadis bular dalil keltiradigan. Men bir kishiga buyursam, azon aytsa, bir kishi imomchilik qilsa, de o'zim bir jamoat bilan yurib namozga ijobat qilmagan, azonga ijobat qilmaganlarni ustidan o't qo'yyotsam degan hadisni dalil keltirishadi. Aytishadiki, agar ikkinchi jamoat bo'lganda edi, bunaqa demagan bo'lardilar. Endi bu kulgili dalil judayam. Bunga umuman ikkinchi jamoatga mumkinmasligi dalil bo'lmaydi. Birinchidan, hayotda jamoat namozni o'qiyotib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zlari yuribdilar bu yoqda. Agarda bu tomondan qaraladigan bo'lsa, Alloh akbar. O'zlari bu yerda yuribdilar. O'shaning uchun
Sen edda umuman ijobat qilmaslik haqida gap ketyapti. Ya'ni masjidga jamoatga chiqmaslik haqida gap ketyapti. Birinchi ikkinchi jamoat haqida gap ketmagan. Umuman bir kishidan ko'ra jamoatga afzalligi haqida hadislarda ham birinchi jamoatga degan gaplar yo'q iboralar. Bu hammasi fikrdan to'g'ri chiqarilayotgan narsalar. Ammo sahobalar zolim xalifalar davrlarida, ya'ni zolim podsholar davrlarida ba'zida kech qolib kelsa alohida jamoat bo'lib o'qisha olmagan, qo'rqishganki, o'sha paytdagi amirlar tanlashgan vositalarni bularni jazolashligidan. Ya'ni biz qo'yib qo'yganimizda tayinlagan imomlar orqasida namoz o'qimayapsan, bundan alohida jamoatni tashkil qilsan degan fitnalardan cho'chishganligi uchun ba'zi holatlarda sahobalar qaytib ketib uylarida o'qishgan, shuni Abdurahmon Muborak Furi keltiradilar. Ba'zi salaflarimizni o'qimaganligi mumkin emasligidan emas, balki zamonlaridagi amirlardan qo'rqishardi deydi. Fitna bo'lmasligi uchun Alloh haqqi. Chinorlar. Sizmi so'zingiz? Rahmat. Salolaringiz, uydigilar. Ha, rahmat. Inshaalloh ko'rishamiz. Barakallohu fikum. Alloh razı bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.